xabaringiz bor shu kunlarda o'zbekiston respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining 32 yilligi munosabati bilan respublikamiz bo'ylab keng qamrovli harbiy vatanparvarlik tadbirlari ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar o'tkazilmoqda shu bilan bir qatorda tashkilot tomonidan xayrli ishlar ham amalga oshirilyapti bayram kunlari poytaxtimizda tashkilotning bir nechta obyektlari foydalanishga topshirildi vatanparvar tashkilot toshkent shahar kengashi tasarrufidagi bektemir tumani o'quv sport texnika klubining yangi qurib bitkazilgan binosi ochilish marosimida keng jamoatchilik vakillari tuman hokimligi mutasaddilari mahalla faollari va yoshlar ishtirok etdilar tadbirda so'zga chiqqanlar yoshlarni vatanparvar tashkilotining 32 ikki yilligi munosabati bilan tabriklab innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan yangi bino yoshlarning harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishlari ommaviy texnik kasblarni egallashlari hamda ko'plab muvaffaqiyat qozonishlari uchun imkoniyatlar maskani ekanligini ta'kidladi foydalanishga topshirilgan ikki qavatli binoda zamonaviy o'quv texnologiyalar va trenajerlar bilan jihozlangan sinfxonalar hamda mexanik va tibbiyot xonalari joylashgan ushbu o'quv muassasasi yiliga sakkiz yuz nafardan ortiq avtomototransport haydovchilarini tayyorlash quvvatiga ega bayram arafasida tashkilotning olmazor va sergeli tumanlari o'quv sport texnika klublari avtodromlarining ham tantanali ochilish marosimlari o'tkazildi endilikda ushbu smart avtodromlarda avtomototransport haydovchilari tayyorlanadi o'quv kurslarida tahsil olayotgan fuqarolar esa turli toifadagi transport vositalarida amaliy mashg'ulotlarni o'taydilar